Zo'milyon traktor haydab yurganlarga Zo'milionni moylarini o'zimiz servisda bolalari bor, kelib Zo'milyon traktor olganlar chaqirsalar, telefon qilasizlar, 90 631 97 07 nomeriga telefon qilsalaringiz, o'zi kelib traktorda agar bir ikkita joyiga tushunmagan bo'lsa, tushuntirib beradi, moylarni almashtirib beradi, xizmatlari bepul bo'ladi. Moylarni almashtirib, birorta joyi biror ish ko'rsatgan bo'lsa yoki buzilib qolgan bo'lsa, ikki servis agar срок o'tmagan bo'lsa, garantiya, nima deydi, garantiyani muddati o'tmagan bo'lsa, o'zi shu бесплатный qilib ketadi, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar mana shu servisni bolasiga, 90 631 97 07 nomerga telefon qilsalaringiz, Farg'ona vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatadi. Namangan, Andijon, Farg'ona bo'yicha. Agromash Elitdan olingan traktorlarga faqat.